hozir paydo bo'ladi, aqllilar, biz bilamiz, sen aql o'rgatmagin degan gaplar bo'ladi, lekin men bu narsani bilmaganlar uchinchi qordim. Agarda sizga bu roligimiz foydali bo'lgan bo'lsa, mana bu knopkani bosing va bizni qo'llab-quvvatlang, kanalimizga obuna bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari va ushbu videoni ko'rib turgan aziz muxlislar, bugun men sizlarga ushbu video rolikni tayyorlab aytmoqchi edimki, bir oy muhlat ichida siz Rossiya Federatsiyasi chegarasini kesib o'tganingizdan so'ng patentga topshirishingiz kerak. Yana bir shu qatorda savol tug'iladi, agar bir oydan o'tib ketsa nima qilishimiz kerak degan savol tug'iladi. Ushbu savolga men internetdan javob qidirgan holda ushbu unvonni topdim va sizlarga o'z ko'rsatishim mumkin. Mana ko'rdingizlar, agar 30 kundan o'tib ketib qolsa, sizlar 10 mingdan 15 minggacha menimcha ishtirof to'lab, keyin uni cho'zdirsalaringiz bo'ladi. Chegara kirib kelgan bundan ko'ra arzonroq tushsa kerak. Shuning uchun chegara chiqib kelib, keyin topshirishlaringiz mumkin. Biz faqatgina fuqarolarimizga, ya'ni chet elda yurgan yurtdoshlarimiz va butun dunyodagi vatandoshlarimizga yangilik va kerakli maslahatlarni yetkazish bilan bandmiz. Azizlar, sizlarga kattakon rahmat. Keyingi videolarda uchrashguncha